Barchaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan doimgidek Mr. Federico. Welcome to the game kanalimizga xush kelibsizlar. Demak do'stlar, bugungi videomiz do'stlar Joyous Aventures'ni birinchi proxajdenasi boshlanadi. Demak o'yinni boshlashdan oldin sizlarga tushuntirsam, do'stlar, Joyous Aventures mana shu istoriya o'sha Vita Scarletta Yani Mafia 2 polnisi prohajdenasini o'tganimizda do'stlar o'yinni o'rtasida ya'ni mana shu Joyous Aventures missiyasi boshlanadi. Demak, Joyous Aventures do'stlar o'sha Vita Scarletta qamalgan paytidan u yog'iga o'sha Joyous Aventures prohajdenasi boshlanadi. Demak do'stlar o'sha mana shu Jo bilan Vita chaqiradi mana shu yonuga ovqatlanish joyiga chaqiradi. Keyin Jo aytadi, "Hozir bitta odam keladi" deydi. O'sha bizga yaxshi ish topadi, zo'r pul ishlaymiz deb va'da beradi. Demak do'stlar, o'sha moment mana hozir ozgina video bo'ladi, ko'rib tushunib olasizlar. Был. Я приехал сразу, как ты позвонил. Что происходит? Помнишь серьезных ребят, которых мы пацанами видели? Да, что? У нас стрелка с одним из них. Его зовут Генри Томасино. И, по-моему, дело будет серьезное. Чего, правда? Ну да. Хватит заниматься всякой ерундой. Пора провернуть настоящее с короля. Вот он идет. Смотри, чего не ляпни. Эй, Генри, как дела? Хай, Джо. Это он? Да, это Вита, мой старый друг. Рад познакомиться. Ручаешься? Как за себя самого. Доверяю полностью. Ну тогда слушай, у меня для вас есть одно дело. За хорошие деньги. Мне нужны талоны на бензин. Их сейчас выдают мало, и они в цене. Где их возьмем? В управлении по регулированию цен. Это же федеральное агентство. Не слишком рискованно? Что? Слишком круто? Нет, нет, нет. Просто думаю, как нам это провернуть. Ну, это несложно. Ночью талоны хранят в сейфе, но а ключи наверняка где-то неподалеку. У тебя там кто-то есть? Да, у одного из моих. Там сестра. Она нам поможет? Спроси ее сам. Ее зовут Мария Аньела. Вот вам адрес, скажи от меня. А с сейфом что делать, если ключей не будет? Ваша проблема. Сколько платишь? За талоны на 10 тысяч галлонов плачу 600 баксов. Ладно, мы в деле. Нет-нет, Вита пойдет один. На Джо у меня другие планы. Ну, что скажешь, Вита? Конечно. Да, и пушку не забудь прихватить. Никогда не знаешь, как обернется. Лучше перебдеть. А копишь? Стоп. Это вам не винный магазин грабануть. Мне нужна чистая работа. Пришьешь кого, получишь треть. Копишь? Да, я понял. Нет проблем. Ладно, когда закончишь, приходи сюда за расчетом. Ладно, пока. Удачи, Вита. Ну, и как успехи? Ну, все пошло не по плану. Я ничего не мог поделать. Мы договорились, да? Если будет пальба, ты получишь только треть. Хорошо. О, черт. Что не так? Еще как, мать твою, все не так. Ты припер талончики со сроком действия. Он истекает завтра. Ну и что это вообще значит? Значит, они нахрен никому не нужны будут. Хотя, постой. Если развести их по заправкам до полуночи, их можно проштамповать и погасить. Развести их по всем заправкам в городе. Тебе надо успеть до полуночи, или мы в заднице. Не продашь вовремя, не получишь ничего. Постой, мы так не договаривались. Ты ничего не сказал о сроке действия. Ну, дерьмо случается, да? Слушай, если ты это провернешь, я тебя не забуду. Так что бегом. Чем быстрее их свалишь, тем больше получишь. До встречи. Эй, у меня тут пара лишних талончиков. Надо?
Ну да, конечно, надо. Хорошо, держи. Деньги вперед. Да, конечно. Держи бабло. Спасибо, друг. И ты меня не видел. До скорого. Demak dostlar, mana ko'rdinglar o'sha videoni, o'sha tushunib oldinglar. Demak dostlar, mana shu yerdan o'sha bizni o'yinimiz boshlanadi. Qani, boshladik. Demek dostlar, birinci misiyamız bana şu svidetel bo'ladi dostlar. Svidetel dostlar bu endi yarimin qotdim qiladi. Binamangum. Demek dostlar, bugünkü prohajdeniyamız, yani birinci prohajdeniya svidetel bo'ladi. Mazza qilib yotibdi bu qizchalar bilan. Demek hozir Trezani ko'radi. Trezadan. Ko'ryapsizlar dostlar, Vitano olib ketishyapti. Demek boşladık. Qaysi kim olamız dostlar? Mana şu bilan boraylik. Надо бы полицию вызвать. Ревнуешь, бабка? Şunarlı. Demek gördüler dostlar, Vita Scarlett'ını 5 gün yapamız. Qamoqxonaga olib ketishdi. Bunda kim aybdor? O'sha o'sha bitta zapravchi olib ketdi-da dostlar. Mana shu mashinani olamiz. Endi u yaramas zapravchikni ushlash kerak. Mana dostlar, o'sha qish. Juda ham zo'r grafiklari, lekin juda ham zo'r dostlar. Menga juda yoqyapti. Sizlarga ham yoqyapti degan umiddaman. Demak dostlar, bitta zapravchik buni sotganda, mana shu Vita Scarletta do'stini sotganda to'yinishni qaranglar. Xuddi nastoyashchiga o'xshaydi. Demek dostlar, o'sha sotgan, endi o'sha yaramasni hozir biz ushlaymiz, ko'ramiz nimaga u sotibdi. Hozir o'sha zapravkaga borib
ko'rsak bo'ladi. Chunki do'stlar, mana shu Joe Barberadan boshqa hech boshqasi qayg'urmaydi-da. Shuning uchun do'stlar, mana to keldik. Demak, mashinani tayyorlab qo'yaylik. Gang. Ой-ой-ой. Джон Ширин, да, дослар, Джон Ширин. Убью, малярку. Нежный какой, уже побить нельзя. Тохта. Qayerga qochasan? Попробуем ещё раз. Я клянусь, что... Пожалуйста, это не я. Я ничего никому не говорил. Богом клянусь. Это Стэн. Это он талоны покупал. Клянусь. Эту отмазку я уже слышал. Это Стэн копом донёс. Не я, честное слово, клянусь. Ладно, допустим, я поверю. А сейчас этот Стэн? Он только что сменился и пошёл сразу на станцию. Там на Биртленд идет поезд 5 и не вернется до самого суда. Рассказать, что будет, если ты наврал. Биртленд. Тушнарли. Демек, достар, о Биртлендке хочет кететкен екен. Ахырги ойма, ахырги ел гече кемайды о. Шын үшін бізне, достар, ахырги... Нема дейді? Oxirgi urinish. Kechirasizlar. Oxirgi choramiz o'sha do'stlar. O'shani tez-tez qidirib topmasak, keyin uchmasu poyiz bilan ketadi, keyin uni qidirish befoyda bo'ladi. O'zimizga ko'p problema qilamiz do'stlar. Astaro haydash kerak. Oldimizga politsiya turibdi. Demak, o'sha qochyapti ekan-da. Hech qisi yo'q. Hozir ushlaymiz. Orqamizdan u benzobakam bor ekan-a. Bo'lda dополнительно o'sha benzin qo'ysa kerak-da. Ha, yana bir narsani aytmoqchiman, do'stlar. Bu o'yini judayam zo'r. Ko'plarga yoqadi, agar kim o'ynagan bo'lsa, agar do'stlar, bu o'yinni o'sha judayam nima deydi, judayam fanatlari ko'p, ya'ni muxlislari ko'p do'stlar. Chunki bu o'yin rostdan ham o'zini vaqtida 2010-yil chiqqan bo'lsa, agar biri unchalik emas do'stlar, lekin mana shu ikkisi zo'r o'zini o'rnini ko'rdi, i budjeti ham zo'r pul ishladi ham. Shuning uchun do'stlar, mana keldik. Shuning uchun men yana hali to'rtisi chiqadi deb eshitdim. Xudo xohlasa chiqsa agar do'stlar, uni albatta sizlarga namoyish etamiz. Chunki o'zim ham juda ham kutyapman o'sha to'rtini. Вот Стен. А, Стен. Yaxki, Stan. Всё, ты меня достал. Ну, прямо циркач. Запарил бегать. Do'stlar, bu жалко buni otish mumkin emas. Yo joyida уже mazasini qochirtirardik. Qochma, qayoqqa qochasan? Toyindik-da do'stlar. Qochma, qayoqqa qochasan?
Hey, ot meylik indi. Bir çoranı. Да, какие? Ну теперь слушай внимательно, Стэн. Сегодня уедешь из города. И никогда не вернешься. Ладно. Но это ничего не изменит. Это еще что значит, черт возьми? Ничего. Осталось 9 здоровых пальцев. Ну, сейчас будет. Есть еще один. Он знает очень много. Не только про ограбление у РЦ. Прокурор сказал, он всех утопит. Прокурор не шутит. Он всю вашу шарашку пересажает. Кто этот тип? Не знаю. Не знаю. Я слышал его. Его где-то охраняют копы. Видно, я не настолько важен. Ты не важен, запомни. Вставай давай, а то опоздаешь на поезд. Bor, bor. Stenchik. Demek dostlar bana eşitdiler. Osha bularni bitta mana shu Stenmas glavni bu yoqqa. Bu yerda dostlar hozir tushuntiray sizlarga. Bu yerda glavnisi yana bitta odam bor ekan, lekin uni politsiyalar ya'ni nima deydi? Yordam berar ekan politsiyalar. Shuning uchun do'stlar u hozir mana shu haqida hozir biz gaplashamiz. Xonim bo'ldingizmi? Qochi. Hozir Edziga telefon, kim Luymi, nima edi bu? Luka ga telefon qilamiz. Tushunarli. Demak o'sha yaramasni topishimiz kerak do'stlar. Yoki bularni semyasini quritib tashlaydi. Ya'ni mana shu Jo Barbera bilan Vitani, mana shu Lukani. Luka endi bularni boshlig'i-yu. Bundan katta boshlig'i o'sha Clementa-da do'stlar. Shuning uchun bular o'shani yo'qotish kerak yo'lidan. Shuni qidirib, hozir qidirishga boramiz do'stlar. Endi Vitaga kelsak do'stlar, Vitaga mana aytayapti-ku. Biz o'zimiz Vitadan xavotirlanma, biz o'zimiz u bilan shug'ullanamiz. Sen biz aytganini qil dedi-yu, telefonni o'chirib qo'ydi. Ko'ramiz do'stlar, hozir borib o'shani topaylikchi. Qayerda ekan. Demak do'stlar, u bir o'zi emas, ancha o'sha politsiya guruhlari ya'ni o'yindagi politsiyalar uni qanday aytsam yonlariga ko'p odamlar bor do'stlar, u yerga har xil odamlar qo'yib olgan qanday shtobi bunga tegmasin-da. Juda ham anu vajni odamga o'xshayapti-da, yoki bu aytyapti-ku politsiya oldiga yuradi. Shuning uchun do'stlar, bu hozir borayotgan joyimiz juda ham xavfli. Так что, do'stlar, oson bo'lmaydi. Вот, do'stlar, mana ko'ryapsizlar, Empire Bay politsiya departament. Ko'ryapsizlarmi? Mana keldik politsiya
департамента. Demek bana şu ikkalası düşler. Orkasından boruş gereği. Fakat sezmesliği gereği dostlar. Eğer sezse eğer kim bizge yaman boladı. Hayda davay hayda. Özü toçkenge manı o bor. Bu главный масса класс dostlar. Bu просто uni ayoq o'qchisimi, nima deymiz endi? Просто anusi ishchilari. Demak, bu o'sha ya'ni shefini oldiga o'zi olib boradi bizni. Qor yog'yapti dostlar, quyosh ham chiqqan. Mana agar masalan do'stlar O'zbekistonda bo'lsa agar mana shu bunaqa ob-havo soat nechida o'ylaysizlar mana shu shunaqa quyosh bo'lsa agar. Men o'ylaymanki bunaqa quyosh qanaqa ana quyosh. Bir 3 mi 4 mi deb o'ylaymanda qayerda mana shunaqa vaqtlar bo'ladi bunaqa quyoshda. Yo do'stlar buni qaranglar qanday chiroyli. Empire Bay baribir ko'ryapsizlarmi Italiya shahrida bu. Ko'ryapsizlar, juda ham zo'r mana shu mostlarni qurgan ekan. Juda ham ajoyib. Buni qaranglar qanday chiroyli. Endi do'stlar, qor bilan zo'rda hamma joy oppoq. Juda ham atmosfera juda ham chiroyli. Va daje orqasidan buni qaranglar, politsiya ham boryapti. Bosamız. Demek bu yakı boru böldü mü hocam? Cüde tez borarken ha dostlar. Ye? Yapıq ekan o. Eşkisi yok, biz yolunu topamaz. O atmosferanı kareyler dostlar. Suunu kareyler. Kudu Rostan deydi bunu kareyler. Oyun de böyle miydi de. Mesela bazı oyunlarda su değmezdi de bunu kareyler. 2010 yıl çıkan oyun dostlar. Kore yapsalar mı suunu kandı Rostan deydi. Suunu kareyler. Daha ovozuyam. Gap yöleken. Razraboçiklarige gap yöleken. Bunu kareyler. Oho. Muslap ketken. Вот, я тебе кофе принес. Спасибо. Я сейчас я.
говорил я тебе, оденься потеплее. Да на мне то же самое, хоть это что и тебе. Только вот я стою тут и мёрз, а фонарейка так себе в тепле. Бинго! Kanareka bu kuşlar dostlar. Ana çık. Az günah oldu ya. Damin ne ol? Demek yana bitti sana neşette. Yok. Господи. Eşikini açalım seninle dostlar. Bana şurada. Şunarlı. Kaç yapsam mı? Ne çıksı yok. Bunu koldan eğer boy versek dostlar cuman özümüzü cabır böyledi. Ha dostum Vito, hamması sen için dostum. O kayırga. Fakat buhar böyle barış gereği dostlar, ozu suge tuşup yetsek tamam. Ya
Koş kaydı bor yaptı dostlar. Yomon emas joy, yomon emas. Ha, demek dostlar hozir anu vitani ko'ramiz. O'ylaymanki advokat topib ular o'zi vitani qutqaradi deb o'ylaymiz. Demek hozir boraylikchi u Frediga. O'zi dostlar u advokat topish kerak çünkü Vita u bizni axir juda ham qalin do'stimiz. To'g'ri do'stlar u qamoqqa kiradi endi lekin do'stlar shu davomini nima bo'ldi? Undan keyin esinglarda bo'lsa o'sha o'yinni ko'rgan bo'lsanglar do'stlar kechirasiz. Grajdanin kechirasiz. Demek dostlar, agar ko'ryapsizlar o'sha nima deydi? To'g'ri, Vita o'sha qamoqqa o'tirib chiqdi, masalan 10 yil bergan bo'lsa agar, u 4 yil oldin chiqdi o'sha Leo Galantenanusi bilan yordami bilan, lekin o'sha qamoqqa kirdi. Jo shu paytgacha nima qildi, shuni hozir do'stlar sizlar bilan birgalikda o'tamiz. Ozi keldik mana. Jahli chiqdi do'stlar. Ko'rdinglar, gapida tur olmadı. Что будет на следующий день? Вариантов у тебя два. Свалить из города или остаться и умереть. И Джо, за ту историю на спиртзаводе. Теперь мы квиты. Шнарли. 5 лет спутится. Я не 5 лет өтті. Уже бы бошка давлатке боры, он эмпайрге яна кайтып келді, дослар. Demek dostlar ko'ryapsizlar 5 yıl bu uje dam olup kelgan boshqa davlatga çünkü aytdik-ku mana o'sha nima deydi boyagi o'sha Genri Damasino aytdik-ku yo o'lasan yo uje dostlar ko'rdinglar o'sha Lukaga uje ishlamaydi bu çünkü Luka buni qidirib haligacha qidirib yotibdi. Shuning uchun bunga uje boshqa semya kerak.
Nima uchun? Buni zashishat qilish uchun. Demak, o'sha Lukadan, Klementedan qo'rqmaslik uchun. Endi do'stlar, buni ko'ryapsizlar, o'sha bunga ham xuddi mana shunaqa obucheniyalar bo'ladi. O'sha Vita Scarletta degi emas, mana shu o'zi aytaman. O'sha yerga bitta Jimmy Vendetta bor edi-yu do'stlar, agar ko'rdigan bo'lsanglar, o'sha Jimmy Vendetta. O'sha короче, o'sha Jimmy Vendetta ga o'xshab, mana shunaqa har xil harflar, tipa GTA da, tipa mana shunaqa obucheniyalar bo'ladi. Demak, do'stlar, biz boshladik. Demak, do'stlar, mana shu yerga kelganda proxajdeniyamiz tugaydi, do'stlar. Hammalarga rahmat videoni oxiriga ko'rganlaringiz uchun. Demak, ikkinchi proxajdeniyamiz, do'stlar. Demak, mana shunga kelamiz. Keyin u yog'i proxajdeniyalarini sizlar bilan birgalikda o'tamiz. Salomat bo'linglar. Video yoqqan bo'lsa bitta like qo'yinglar. Hammalarga rahmat.